Endi tug'ilgan chaqaloqdan tortib 13, 14, 15 yoshgacha bo'lgan farzandinglarga любой kiyimni hamyonbop bo'lgan narxlar topishinglar mumkin. Manzil ham juda qulay. Bu tomonda Turkiston metro, Turkiston metrodan Sayram chorrahasiga qarab ketaverishinglarda, qaranglar. Stadionga yetmasdan mana Ibn Muborak do'konimiz. Taxminan metrodan 250 metr uzoqlikda. Ish vaqti ertalab 10 dan kechki 22:00 gacha. Shaharda любой paytidan, любой joydan shu 10 dan 10 gacha любой payt kelishinglar mumkin metroda. Narxlar вообще hamyonbop bo'lgan narxda. Misol uchun, mana 99 mingdan kurtkalar ko'rishinglar mumkin. Ichkarida oyoq kiyimlar ham bor. 35 mingdan mana ветровка lar. Bularimiz 49 mingdan ekan. И bu tomonda mana 79 mingdan ko'rishinglar mumkin kurtkalarimiz. Sifatlari shunchaki bomba. 90 898 55 77 admin raqam bo'ladi. O'yinchoqlar ham bor.